demak bugungi darsimizni kos kos birinchi kos yani kos da da bu qismi ko'z kosasiga bag'ishlangan bo'ladi ko'z kosasini biz orbita deb nomlaymiz mana ko'z kosasini o'ng ko'z kosasini sizlar mana ekranimizda ko'rishingiz mumkin va ekranimizni mana bu qismida men ko'z kosasini sxematik tasvirini keltirib o'tganman sizlar ko'z kosasini to'rtburchak asosga ega piramida shaklida tasavvur qilsanglar bo'ladi mana uni asosi to'rtburchak shaklda va uni cho'qqisi mana ko'ryapsizlar miyani e, miyani asosi tomonga qaragan hisoblanadi mana bu piramidani asosi mana bu qismda ko'rinyapti demak bizani e, e, ko'z koasi ko'zosamiz e, piramida shaklida bo'lgandan keyin uni mana ko'ryapsizlar to'rtta qirrasi hamda de to'rtta devori farqlanadi va hozir har bitta qirrasi va devorlarini birma bir, bir, bir ko'rib chiqamiz birinchi bo'lib ko'z kosasini qirralaridan boshlaymiz demak ko'z kosasini qirralariga keladigan bo'lsak mana bu, bu ko'z kosasini lateral qirrasi hisoblanadi mana lateral qirrasi yoki lateral qirg'og'i desa ham bo'ladi va lateral qirg'og'ini ko'ryapsizlar bu yerda protsessus zigamatikus shu bilan birga yanoq suyagi o'z zigamatius tashkil qilyapti yuqori qirg'og'ini bo'lsa mana yuqori qirg'og'ini bizda peshona suyagi yoki o's frontal tashkil qiladi va yuqori qirg'og'ini biz margo superior deymiz bu qirg'og'ini etishdan esdan margo lateralis deyiladi I uchinchi qirg'og'imiz bu ko'z kosasini mana medial qirg'og'i yoki medial qirrasi va medial qirrasini hosil qilishda yuqori jag' suyagini Uh, peshona o'sig'i protsessus frontalis ishtirok etadi shu bilan birga bizada peshona suyagi ishtirok etadi hamda to'rtinchi va oxirgi qirramiz bu pastki qirra hisoblanadi mana margo inferior va pastki qirrani hosil qilishda bizada mana ko'ryapsizlar yanoq suyagi va yuqori jag' suyagi ishtirok etyapti demak biza hozir mana shu piramidani asosi bo'lgan mana bu qirrasi bo'lgan to'rtta chetini ko'rib chiqdik endi mana shu piramidani devorlarini ko'rib chiqamiz ya'ni ko'z kosasini devorlarini rasmimizda de, mana ko'rinib turibdiki ko'z kosasini to'rtta devori bor ya'ni mana bu ichki devori hisoblanadi bunisi yuqori devori mana bu lateral devor hamda de bu pastki devor hisoblanadi va kelinglar eng oson bo'lgan devor ya'ni yuqori devordan boshlaymiz va agarda mana bu ikkita rasmni bir biriga solishtiradigan bo'lsak yuqori devorni hosil qilishda bor yo'g'i ikkita dona suyak ishtirok etayotganini ko'ryapsizlar i ushbu suyaklardan birinchisi mana rangi bo'yicha ham mosligini topib olsanglar bo'ladi demak birinchi suyagimiz bu peshona suyagi o'z frontali hisoblanadi demak yuqori devorni hosil qilishda birinchi suyak bu o'z frontali ikkinchi suyak bo'lsa mana bu ponasimon suyi hisoblanadi hamda ponasimon suyini tanasi va kichik qanotlari mana bu grafikimizda ko'ryapmiz ko'z kosasini yuqori devorini hosil qilishda ishtirok etyapti ko'z kosasini navbatdagi devori bu uni lateral yon devori hisoblanadi mana lateral yon devori va lateral devori hosil qilishda ham bizda ikkita suyi ishtirok etadi tashqaridan ichkariga qarab yo'naladigan bo'lsak birinchi suyagimiz bu yanoq suyagi hisoblanadi ozigamatiku hamda lateral devori hosil qilishda ishtirok etuvchi ikkinchi suyagimiz bu ponasmon suyak ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak ponasmon suyakini katta qanotlari alya mayr mana o'sha alya mayrni chegaralarini ko'rishinglar mumkin va bu grafikimizda mana bunaqa ko'rinishda ushbu alya mayr tasvirlangan ko'z kosasini endi 3-chi devorga o'tamiz ya'ni pastki devorga o'tamiz pastki devorni hosil qilishda bizda 3 ta suyak ishtirok etadi va ushbu suyaklardan birinchisi bu mana bu uh, pastki lateral devorda joylashgan yanoq suyagi o'z hisoblanadi navbatdagi suyak bu yuqori jag' suyagi o's maxilla, o's maxillani pars orbitalis yoki ko'z kosasi qismi ishtirok etadi va mana bu yerda kichkinagina suyakni ko'rishingiz mumkin oxirida va mana bu yerda sariq rang bilan belgilangan va bu suyakni nomi os palatina, ya'ni tanglay suyak agar yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak tanglay suyagini processus orbitalis ishtirok etadi demak pastki devorni hosil qilishda bizda uchta suyak ishtirok etyapti yanoq suyagi yuqori jag' suyagi va tanglay suyagi hamda eng so'nggi devor bu medial devor hisoblanadi mana va medial devorni hosil qilishda ham bizda uchta suyak ishtirok etayotgan ekan va tashqaridan ichkariga qarab yuradigan bo'lsak birinchi suyagimiz bu yuqori jag' suyagi o's maksilya ya'ni os maksilli, yana, processus frontalis ishtirok etadi navbatdagi suyagimiz mana ko'k rang bilan belgilangan va mana bu yerda ham ko'k rang bilan belgilangan va bu suyakni nomi bizda os lacrimalis yoki ko'z yosh suyagi nomi bilan ataladi hamda uchinchi suyagimiz ya'ni medial devor ichki devorni hosil qilishda ishtirok etuvchi uchinchi suyak bu um, g'alvirsimon suyak g'alvirsimon suyakni lamina orbitalis yoki ko'z kosasi plastinkasi va shunaqa qilib ko'z kosasini medial devorini hosil qilishda uchta suyak ishtirok etishini ko'rib chiqdik xo'sh shu joyigacha kim tushunmadi mana yuqori lateral pastki va medial devorlar agar grafik bilan mana mana bu keltirgan grafikim bilan solishtiradigan bo'lsangiz, juda ham oson bitta qaraganda nima nima suyak ishtirok etishini ko'rib olishingiz mumkin agar savollar yo'q bo'lsa unda davom etamiz va ko'z kosasi va uni ichida hamda atrofida joylashgan teshiklar va kanallarni ko'rib chiqamiz demak yuqoridan pastga qarab yuradigan bo'lsak ko'z kosasini atrofida joylashgan birinchi tirqishimiz yoki teshigimiz mana bu sohada joylashadi va buni biz peshona suyagini ko'rib chiqqanimizda gaplashgan edik bu foramen yoki insezura supra orbitalis hisoblanadi ya'ni ko'z kosasini yuqorisida joylashgan teshik yoki o'yma boladı, yoki, Manu, bu bir xil odamlarda yoki o'yma ko'rinishida bo'ladi yoki teshik ko'rinishida bo'ladi mana bu suyakni bitib ketishiga qarab yoki o'yma yoki teshik ko'rinishida uchraydi navbatdagi tuzilmamiz bu juda ham muhim bo'lgan tuzilma hisoblanadi va bu tuzilma to'g'risida biz ponasimon suyakni ko'rib chiqqanimizda gaplashgan edik va bu tuzilmani nomi ko'ruv nervini kanali yoki kanalis optikus deb nomlanadi va bu kanal orqali ko'z kosasini ichiga ko'ruv nervi chiqadi mana ko'ruv nervi chiqadi va ko'zdan kelayotgan ma'lumotlarni miyaga olib ketish vazifasini bajaradi xo'sh navbatdagi tuzilmamiz bu ko'zni yuqori tirqishi fissura orbitalis superior mana uni ko'rishingiz mumkin va mana bu grafikimizda ham mana ushbu tirqish tasvirlangan fissura orbitali superior va bu tirqish orqali bizada uch shoxli nervi birinchi tarmog'i nervus aftalmikus chiqadi shu bilan birga ko'zni harakatlantiruvchi nervlar chiqadi bizada ko'z kosasi um, ko'z kosasini ichida 6 ta ko'zni harakatlantiruvchi mushak bor va mana shu oltita mushakka harakatlantirish uh, harakatlantirishda işte yordam beradigan nervlar mana bu yerdan chiqadi keyingi tuzilmamiz mana shu fissura orbitalis superiori ostida joylashgan va mana uni ko'rishingiz mumkin va bu tuzilmani nomi fissura orbitalis inferior yoki ko'z kosasini pastki tirqishi va bu tirqish orqali ko'z kosasi bizda chakka osti chuqurchasi hamda qanot tanglay chuqurchasi bilan bog'lanadi bu teshik orqali ko'z kosasini ichiga bizda yuqori jag' nervi nervus maksiaris kiradi va e, yuqori jag' suyagi bo'ylab yo'naladi mana ko'ryapsizlar yuqori jag'ni ustida e, ushbu nerv yo'nalyapti va bu nervni o'rnida bizda nima qoladi Biz har doim ma'ruzalarimizda aytamiz buni ya'ni nerv yoki qon tomir suyen ustida harakatlanganda har doim ariq qoladi va bu ariqni biza egat deb nomlaymiz ya'ni sulkus deb nomlaymiz demak yuqori jag' nervi fissura orbitalis inferiorni ichidan chiqadi va mana shu egat orqali yo'naladi va mana bu sohaga kelganda yuqori jag' suyagini mana shu sohasiga kelganda bu yerda kanal boshlanadi buni xuddi sizlar metro bekatlariga o'xshatsanglar bo'ladi ya'ni yer osti yo'liga mundoq qilib tushib ketasizlarku metroga yoki yer osti yo'liga yurib kelib turib pastga tushib ketasizlar xuddi shunaqa yuqori jag' nervi mana bu egat orqali yo'naladi va kanalis infra mana bu yerga tushib ketadi hamda ko'z kosasini mana bu yerda joylashgan teshik foramen infra orbitali orqali tark etadi demak mana bu yerdan chiqdi fissura infraorbitalisdan chiqdi sulkus infraorbitalisdan yo'naldi bu yerda kanalis infraorbitalidn pastga tushdi hamda e, foramin infraorbitali orqali yuqori jag' nervi yuz sohasiga chiqadi va bu yerda lablarni yanoq sohasini hamda burunni tashqi qanotlarini e, innervatsiya qiladi ya'ni bu yerdan kelyotgan sezgini qabul qiladi xo'sh demak bu teshikni ham ko'rib chiqdik yana bu yerda kerakli elementlardan mana bu yerda ikkita yana teshik ko'rishingiz mumkin mana foramen etmay dale anterior va foramen etmay dali pasterior deb nomlanadi de, mana bu ikkita teshik va bu teshikka ko'z nervini tarmoqlari kiradi bundan tashqari sizlar agar yanoq suyagini o'rganayotganingizda ham ko'rishingiz mumkin ya'ni ko'z kosasini lateral devorida Kos kosasini lateral devorida ikkita teshik mavjud bu teshiklarni nomi foramen zigamatiko fatsiali va ikkinchisi nomi, nomi mana bu orqadagisini nomi foramen zigamatiko temporali nomidan ham ko'rinib turibdiki bu teshiklar kos kosasini ya'ni yanoq suyagini yuz sohasi bilan zigamatiko fatsialis yuz sohasi bilan zigamatiko temporalisi bo'lsa chakka chuqurchasi sohasi bilan bog'liq. ya'ni bu teshik orqali ham nervlar yanoq sohasiga chiqadi foramen zigamatiko temporali orqali foramen zigamatiko fatsiali orqali bo'lsa mana e, e, kos bu teshik ba'zi bir nervlar ko'z kosasini ichidan yuz sohasiga chiqadi va bu sohadagi terini innervatsiya qilishda ishtirok etadi bundan tashqari yana qo'shimcha ma'lumot sifatida Iı, mana bu sohada joylashgan ya'ni ko'z kosasini yuqori tashqi devori sohasida joylashgan chuqurchani aytib ketsak bo'ladi ya'ni, yani Và, ki, bu yerda fossa lakrimali joylashadi ya'ni ko'z yosh bezidan bu yerda chuqurcha qoladi va tabiiyki bu chuqurchada bizada ko'z yosh bezi glandula lakrimalis joylashadi bu bez leksiyada oldingi leksiyalarimda aytib o'tganimdek ko'z yosh suyuqligini ishlab chiqaradi va bu ko'z yosh suyuqligi xuddi fontan yoki sharsharaga o'xshab e, ko'zni namlab turish vazifasini bajaradi ya'ni biza ko'zimizni ochib yuramiz va bunda ochib yurganimiz hisobiga suyuqlik bug'lanadi va ko'z qurishi mumkin shuning uchun biza qovoqlarimizni e, yopganimizda mana bu yerda ishlab chiqarilgan suyuqlik yana ko'zni tashqi yuzasini qamrab oladi va uni namlash vazifasini bajaradi ushbu ishlab chiqarilgan suyuqlik mana bu sohada ya'ni boshqa rangni tanlaymiz ushbu ishlab chiqarilgan suyuqlik mana ko'zni e, medial hamda de pastki devor sohasida joylashgan kanal orqali so'riladi va bu kanalni biza kanaliz e, lakrimaliz yoki kanalis he, nazo lakrma yoki burun ko'z yosh kanali deb nomlaymiz va bu kanal orqali mana bu suyuqlik so'rib olinadi va Uh, burun bo'shlig'iga uzatiladi ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak pastki burun yo'liga uzatiladi va shu sababli uh, yig'lagan odamda burn oqadi manimcha ko'z kosasi bo'yicha hamma narsani gaplashib chiqdik uh, agarda de, kimdadir savol bo'lsa tushunmagan joyi bo'lsa bemalol so'rashinglar mumkin javob berishga harakat qilaman